Assalomu alaykum. Allohning salomi kalomi bo'lsin sizlarga. Bu yana men. Mana qarang-da, bu rayhon bu. Mana o'g'lim, xo'jayinim, qizim bilan ekyapmiz. Mana o'rtasiga rayhon. Bu orqa agratimdagi, mana uyimning orqasidagi agratim bu. Yana o'sha dehqon momangizda mana. Xo'jayin suv qo'yayotgan ekan, ulgurolmadim. Mana shuni yarmigacha yotqizdirib chiquvdim. Qarang, yana boshini ko'tarib olibdi-da bu shakartoylar, pomidorlar. Endi mana bitib, mana tayoqchada o'g'lim chuqurcha olib chiqdi. Rayhonni tashab chiqyapti. Ekyapmiz ichiga. Endi ertalab qilsammi, yana kungiday hammaga nima deydi? Hangama bo'lib ketamanmi, sindirasiz deb. Lekin sinmaydi, ertalab qilasizmi, kechga qilasizmi pomidorni. Mana. Meni hobbiyim agratga ishlash, mehr berish. Mana. Mana yotqizilgan holatdagisi. Qo'rqmang. Har doim men u YouTube'da, Instagram'da chiqmasa ham oldimdan shunday bir pitoqlab yotqizdirib chiqaman pomidorimni. Kechki kuzgacha meva beradi. Mana. Bu yoqdagilar 3 bol sabz ekkanman. U chekasida chesnok bor. Kashnich, ukrop, keyin bodring, loviya. Mana 2 jo'yak pomidor, bu yog'i mana tarvuz, loviya. Nargi chekaga kechki pomidor ekdik hozir. Mana hozirroq makkaydan ekdik, kasada ozgina qoldi. Xullas bu dehqonlar oilasi mana shu etib mehr berib ishlayapmiz. Inshaalloh Alloh hammamizning dehqonchiligimizga baraka bersin. Charchamang sizlar, kuzatuvchilarim. Va alaykum assalom. Xayr, omon bo'ling.